Eng sifatli va eng ishonchli faqatgina Doktor Uz YouTube kanalida. Assalomu alaykum. Bugun sizlar uchun O'zbekistonda eng namunali klinikalardan biri bo'lgan Beauty Clinic bilan hamkorlikda video roliklar tayyorladik. Bugungi mavzuimiz abort zararlimi yoki yo'q? Shu haqida to'liqroq tushuntirib o'tamiz. Videoni oxirigacha tomosha qiling, afsuslanmaysiz. Agarda video sizlarga manzur bo'lsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Sizda qandaydir savollar tug'ildimi? Unda kommentariya tarzida o'z savolingizni yozib qoldiring va biz keyingi videolarda sizni savolingizni video rolik sifatida taqdim etamiz. Assalomu alaykum, hurmatli ayollar. Bugun ozgina bo'lsa ham abortlarning zarari to'g'risida gapirmoqchiman. Abort qilish bu tabiiy hol emas. Endi shunaqa holatda bo'ladiki, har xil kasalliklar tufayli bolani tushishi, homilani tushishi bo'ladi. Ruschasiga vikidish deyiladi. Bu endi tibbiy holat, tibbiyotga qarashli holat. Endi ko'pchilik ayollar homilador bo'lgan bo'lib, shu homilani oldirib tashlamoqchi bo'ladi. Buni abort deymiz. Bolani olib tashlash bu abort deyiladi. Abortni bizani mana onkologlarni, mammologlarni tushunchasi bo'yicha abortlar juda zararli narsa hisoblanadi. Buni tushuntirib bering, nima uchun abort yomon hisoblanadi. Mana ayol kishi homila bo'ldi. Homila bo'lgandan keyin 9 oy mobaynida organizm shu bola uchun ishlaydi. Hamma a'zolarning faoliyati o'zgaradi. Ayniqsa gormonal a'zolarning faoliyati o'zgarib, har bir qilinayotgan faoliyat shu bolani katta qilishga, shu homilani 9 oygacha oborishga to'g'ri keladi. Demek 9 oy mobaynida sut bezi ham, sut bezining asosiy vazifasi bu emizish. Emizishga tayyorlanadi. 9 oy mobaynida kundan kunga tayyorlanib, gormonlarning faoliyati bo'yicha, gormonlarning ta'siri bo'yicha shu sut bezida sut ishlab chiqarish jarayoni boshlanadi. Demek hamma a'zolar shu homila ishlaydi. Homilani parvarish uchun ishlaydi. Demek bir kun maz bir kun bu ayol abort qilmoqchi bo'ldi de, abort qiladi. Mana tasavvur qiling. Butun organizm o'zini vujudi bilan shu homilani katta qilishga, parvarish qilishga butun sistemalar, tizimlar o'zgargan. Birdaniga bir kun ichida, bir ozgina vaqt ichida abort qilinadi. Abort qilgandan keyin bola yo'q, lekin organizmda baribir shu o'zgarishlar davom etaveradi. Darrov bir kun, ikki kunda organizm eski holatiga qaytib, to bu bachadondan bosh miyaga signallar borib, bola yo'q, endi bolaga qarab parvarish qilish kerak emas, gormonlarni o'zgartirish kerak degan signallar bosh miyada signallar bo'lib, shu faoliyat orqaga qaytishi kerak. Demak, sut bezida ham o'zgarishlar, sut ishlab chiqarishga qaratilgan jarayon orqaga qaytishi kerak. Demak, aytaylikki, bir marta abort qilindi. Organizm endi ko'pincha tug'adigan yoshda bo'ladigan ayollar yosh ayollar bo'ladi. Organizm yosh bo'lgani uchun kuchlik orqaga qaytadi bu jarayon. Yana bir ma'lum bir vaqtgandan keyin, 1 yil keldan keyin yana homilador bo'ldi ayol, yana xohlamadi bolani tug'ishi, abort qildi. Ikkinchi abort, uchinchi abort. Har bir abortdan keyin sut bezida asoratlar qoladi. Qanaqa asoratlar? O'sha mana emizishga tayyorlanib turgan sut bezi orqaga qaytishi kerak o'zini rivojlanishida. Birinchi, ikkinchi abortlardan keyin organizm kuchlilik qilib orqaga qaytdi. Sut bezidagi o'zgarishlar orqaga qaytib, sut yo'llari kengaygan, yo'llari torayib, sut bezidagi bo'lakchalar o'zini hajmini kamaytirib, yana o'zini eski holatiga qaytib keladi. Lekin shuni bilingki, agar oqib turgan ariqqa bir marta qarasangiz, ikkinchi marta qaraganingizda o'sha
molekula, o'sha suvning molekulasi ko'zga tushmaydi albatta. Suv oqib ketadi. Shuddi o'xshagan, shunga o'xshagan narsa sut bezida ham bor. Demak, sut bezida bo'lgan o'zgarishlar 100% orqasiga qaytib kelmaydi. Qanaqadir miqdorda shu sut bezida charchash alomatlari paydo bo'ladi. Demak, bir necha marta qilingan abortlar, ayniqsa bir xil ayollar 5 marta, 6 marta va undan ko'p abort qiladigan ayollarni ko'rganmiz. Ularni davolaganmiz. Ana shu paytda ko'krak sut bezi charchayib, o'zini eski holatiga qaytmasdan, o'sha yana ma'lum bir vaqtgacha homila olib tashalgan, lekin organizm shunga qarab ishlayveradi, ishlayveradi, sut bezida o'zgarishlar paydo bo'ladi, lekin bu o'zgarishlar noto'g'ri bo'ladi. Chunki bachadonda bola yo'q, lekin butun tizimlar shunga qarab o'zini faoliyatini yo'naltirdi. Sut bezida ham shu ahvol, lekin orqaga qaytish har gal uzoq vaqt talab qiladi. Birinchi, ikkinchi abortdan keyin qisqa vaqtda sut bezi o'zini kompensator imkoniyatlariga qarab orqaga qaytib olsa, 5-6 abort qilgandan keyin qayta olmaydi. Charchaydi sut bezi va o'sha o'zgarishlar davom etaveradi. Bir necha oylab davom etgandan keyin bu noto'g'ri bo'lgan yo'nalish hisoblanadi. Noto'g'ri bo'lgan yo'nalishlar atipik deymiz. Noto'g'ri bo'lgan yo'nalishlar sut bezidagi fibroz to'qimasi bor. Bu bir biriktiruvchi to'qmalar deyiladi. Biriktiruvchi to'qmalar qattimlashadi. Ularning ichida sut chiqaruvchi bez hujayralar bor. Bezlar o'zini shaklini o'zgartiradi, qattimlashadi va oxir-oqibat sut bezida mastopatiya paydo bo'ladi va har xil tugunchalar paydo bo'lishi mumkin. Chunki o'sha ayniqsa fibroz to'qmalar, bu biriktiruvchi to'qmadagi hujayralar orqaga qaytib yana yumshab qola olmaydi-da, tugunchaga aylanib qolishadi. Tugunchaga aylanib qolgandan keyin uni yoniga yana qo'shilib katta-katta tugunchalar paydo bo'ladi va sut bezida mastopatiyani diffuz turi yoki tugunchali turi paydo bo'lishi mumkin. Tugunchali turi shunaqa bir noma'qul narsaki, bu tugunchali turidan keyinchalik yosh katta bo'lganda, u menopauza deymiz, hayz ko'rishdan to'xtagan paytda, tuxumdonlarning faoliyati to'xtagan paytda bu tugunchalardan saraton kasali o'sib chiqishi mumkin. Shuning uchun biz aytamizki, abortni zarari juda katta. Boyaga aytganimda bitta ikkita qilsa balki bunchalik zarar emasdir, lekin ko'plab abort qiladigan bo'lsa, albatta sut bezida o'zgarishlar paydo bo'lib, bu o'zgarishlar oxir-oqibat yomon natijaga olib kelishi mumkin. Shuning uchun ayollardan biz so'raymiz, birinchi navbatda jinsiy hayotini kontrol qilish kerak. Agar farzand ko'rmaydigan bo'lsa, ko'rmoqchi bo'lmasa, shunga qarab harakatini qilish kerak. Buni endi ginekologlardan maslahat qilib, har xil vositalar bor, shu vositalardan foydalanib, kerak bo'lmagan homilalardan himoya bo'lish kerak. Endi agar qaysidir holatlarga qarab homilador bo'lib qoldimi, iloji boricha uni tug'ish kerak va farzand ko'rish kerak. Endi qanaqadir kasalliklar bo'lib, bu hozir mana screening masalalari juda yaxshi yo'lga qo'yilgan. Shu bolani rivojlanish boshlagandan screening qilish mumkin va shu paytda qanaqadir kasalliklar bo'lishi mumkin bolada. Unaqa kasalliklar bo'ladigan bo'lsa, tibbiy ko'rsatmalar bo'yicha abort qilish mumkin. Buni endi hayot o'zi ko'rsatadi va ayol organizmida bo'lgan o'zgarishlar o'zi ko'rsatadi. Yana bitta masala, iloji boricha abortlarni kam qilish kerak. Qancha ko'p abort qiladigan bo'lsa, shuncha sut bezi charchaydi va shuncha sut bezida o'zgarishlar paydo bo'lib, hattoki keyinchalik saraton kasalligi ham paydo bo'lishi mumkin. Demak, abort qilish bu yaxshi narsa emas. Bir marta, ikki marta qilinsa, balkim juda ham xavfli emasdir, lekin ko'p abort qilinadigan bo'lsa, bu yerda sut bezini faoliyati umuman buzilib, tuxumdonlarning faoliyati ham buzilib, gormonal disbalansga olib kelishi mumkin.